Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Bizni tezdan kuzatib boruvchi aka-ukalar. Akalar, bugungi Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'i, arzon cho'ptumchilar qishlog'ida kanalimizda yangi do'stimizdan qo'yiladi. Vahshiy zo'r variantlari yetib keldi obunachilar. Hop, bugun kuniga seshanba 2025-yil 22-iyul sanasi turibmiz. Do'stlar, Assalomu alaykum. Masangiz yaxshimi? Obunachilar, assalomu alaykum. Sizlarga ham tuzumsizlar. Qanaqalari bugunga? 6 dona arashalar kelgan. 6 dona arasha. Ilk partiya chiqadi. Ilk partiya. Bari qo'chqor. Bari qo'chqor. Bari qo'chqor obunachilar. Sovliq bo'lsa tekinga. Sog'liq bo'lsa tekinga. Mana obunachilar. Hop, bularni yosh oyligi qanaqa? Biz tepada turmaganmiz 7-6 oylik. Hop, yosh oyligini 7 oylik deb cho'pon aytgan. 7-6 oylik degan cho'pon. Cho'pon aytgan. Biz tepada turmaganmiz, cho'pon degan. Hop, endi bizga ham cho'pon aytilgan narxni gapda aytishadi ular ham. To'g'ri aka. Mana shu men aytgan narxda mana shu qo'chqorni bersa, Qo'chqorni vahshiy zo'r. bo'y 75 dan oshiq. Hop, bo'y 75 plus. Ha, pul. Plusga oshaveradi. Ha, men aytaman, bekorga o'sha men aytgan narxda bersa. Aniqmi? Aniq. Hey. Aka, aniq, lo'v. Bor baraka obunachilar mana. Qanaqadan so'raganlarga yetib kel. Hop, buni endi aka yeb ichish qanaqa? Aka, uyga kelgan 3 kun bo'ldi. Uyga kelganiga 3 kun bo'ldi, yeb ichish sinovdan o'tdi. Ukollari qilindi. Ukollari qilindi. Hamma yo'g'i. Hamma yo'g'i qilindi. Yeb ichishiga garantiyasi bor. Bor aka. Hop, 15 kun bor. 15 kun. Bir hafta 10 kun emas akalar, 15 kun garantiyasi bor bunaqa. Yuzini qarab qo'yiladi. Qo'ylar, turishini qaranglar, obunachi. Oyoq qo'li uzun, Uzun, yo'q. quloq boshi uzun. Tikka Qanaqa dumbalar. variant? Tikka dumbalardan so'raganlar razrezlarni qaranglar obunachi. Zotga ham tavsiya qilaverasiz. Bo'ladi aka. Zotga ham tavsiya qilaveradi obunachi, icha baqib zotga qo'shsalar ham bo'ladi. Quloqlariga, garbonslariga, yuzlariga e'tibor beringlar obunachilar mana. Xo'p, bularni aka endi dastlabki qaygacha? Endi aka narxi gapirishda aytamiz aka endi. Xo'p. Tepa narxini. O'ta arzon qo'yaman degan. Obunachilarimizni kuttirmasa narxini aytingchi aka. Bo'ladi aka. Bir yerga bo'lsa andan. Bir yerga bo'lsa 3,5 ni. Azmal o'tib beraman. 3,5 dan ozmas sayri O'tib bor. beraman aka. Dastakka Samarqandga o'tdi. Narximi endi bir aloqa beringchi. Tushib beringchi. Qancha o'tib beray obunachilar? O'zingiz bilib o'tavering. Kanalimizga yangimi? 50 ming. Arzon siz degan nomni olishingiz kerak. Kanalimizga yangimi? 50 ming degan oldimi? 50 ming degani 100 mingni o'tib beraman. 100 mingdan o'tib berasiz. O'tib beraman. 100 mingni o'tib berasiz. Xo'p, endi aka buni bitta olsa-chi. Bitta olsa o'sha narxda. O'sha bor bor aka joningiz sog' bo'lsin. Obunachilar mana bitta olasizlarmi, hammasini olasizlarmi? 3 million 400 ming so'mdan bir joyga ketaveradi. Bitta olsalar ham 3 million 400 ming so'mdan, hammasini olsalar ham 1 million 400 ming so'm. Shu narxni men qo'ygan narxda qo'ysa mana shu qo'yiladi. Hop. Bekor deyapman aka. Akalar mashinaga qo'ydi, zo'rlarni 3 million 400 ming so'mdan qo'yadigan bo'lsa Tepaqo'rg'onda tekinga yetkazib beriladi obunachilar. Hammasinimi yo bittasinimi? Qayerga? Dastlabkami? Yo'q, endi tekinga deyapsiz. Ha, hammasi aka. Hammasi akalar tekinga ketaveradi, mashinaga qo'yiladi. Zo'rini so'raganlarga vash tiniqlari yetib keldi. Xo'p, necha partiya bugun? 2 partiyami? Ikki partiya. Davomi bor. Davom bor. Bo'ldi.